erkaksan o'zi. Erkak kishi bo'lgandan keyin uyda o'zining ishini qilish kerak. Adasi, qani oling-chi bolalaringizni. Hozir qizlar bilan gapimiz bor edi. Ha, keyin qarang. Tez-tez bo'ling. Ish qilib, busbutun borib kelsin-da. Hozir. Mendan ha deb xavotir olmay, xo'p? Hovlida ishlarni kim qiladi, a? Hovlida ishlarni tugatib, pajalsta, ketvor. Voy! Ishqanim ba meni shatqi gilli naqdi. Uynagani gilgani shatqi gilli.